Vay. Assalamu alaikum Aycan. Ve aleyküm assalam. Ne ma bu ahval gelin ha? Ahvalım gene maktı. Bir aylık gelin uyalmışmışın da yürüşke. Ha? Aycan maşk kılışke şu nasıl kolaydı ha? İyi kıştırın. Bunakı maşklar izi. Min ordum ge kaynatı iş çıkkası ne maklar dizi? Şırmında. Bilmasam, menimcha hech narsa demasa kerak. Qaynatay sizga hech narsa demaydi. Hamma gapni menga gapiradi. Ano kelinni tarbiyalasang bo'lmaydimi, o'rgatsang bo'lmaydimi deb, a? Uzr, oyi. Bundan keyin yugurish uchun zalga chiqaman. Qanaqa zal, a? Undan ko'ra oshxonaga chiqib nonushta tayyorlang. Kelligingiz menimcha esdan chiqdi-yo, a? Oshxona qirolichasi bo'lishga intiling. Barin. Etokte. Uy, uy, ahvalını qarayla. Barin. Kiyimizi almaştırıp çıkayım. Ahvalı qarayla. Uy, uley, tövbe kıldım, tövbe kıldım. Acının uzu. Barin. Hop boladı. Vay. Suhrab aka. Siz misiz? Tezroq bo'ling, yuvinib chiqishim kerak. Keyin siz ham ishga kech qolasiz. Suhrob aka, kiyimlaringizni tayyorlab qo'yganman. Voy, Suhrob aka, shu desiz bugun ertalab radarga tushib qoldim. Xullas, hovlini supurib bo'lib, biroz sog'lig'im uchun yurgandim. Oyjon ko'rib qoptilar, qo'lga tushdim. Meni chi meni sport formasida ko'rib ranglari shunaqa o'chib ketdi. Voy, lekin rosa nasihat qildilar. Lekin bilasiz-ku, baribir bo'lganimni qilaman, yuguraveraman, yuguraveraman. Sog'lig'im o'zimga kerak. To'g'rimi? Asosiysi, siz ruxsat bergansiz-ku. Voy. Oyijon, kutmaganmidingiz, ha? Endi bizni hovlimiz sizni yugurishingizga kichkinalik qiladi. Ey, mahallaga chiqib yuguring. Bitta men emas, ana ota-onangiz ham bilib qo'ysin, uyalishsin. Oyi, men o'g'lingiz deb o'ylab gaplashib turgandim. Sizligingizni bilmabman-da. Bilganimni qilaman, bilganimni qilamanmish. Bilganini qilish qanaqa bo'lishligini sizga ko'rsatib qo'yaman. Oyjon, kechiring, iltimos. Assalomu alaykum, onam. Yaxshi dam oldinglarmi? Men suv non bilan qaymoq olib keldim. Choy ichib olamizmi? Baraka topgin o'g'lim. Shu kelindan boshqa hamma narsani meni ko'nglimdagidek qilasan. Nima bo'ldi? Xonada yo'qligingiz uchun sizni vannada deb o'ylabman. Boya chiqib ketgan ekansiz-da. Kelin, choy tayyor bo'lyaptimi? Ha, oyijon damlab qo'yganman, usti ham bosirib qo'yganman, sovib qolmasin deb. Xo'p, dadangga ayt, tezroq pastga tushinglar, choy ichib olinglar, bo'lmasa ishga kech qolasiz. Xo'p bo'ladi, xo'p, onam hozir tushaman kiyim almashtirib. Bo'pti, bo'l, tez qara. O'zichi, hammasiga siz aybdorsiz. Men nima qildim? Bugün ertaroq qaytasizmi? Ha, onasi. Yaxshi borib keling. Hop, charchamasdan. Hech narsa esingizdan chiqib qolmadimi? Yo, yo, esimdan chiqmadi. Hamma narsangiz oldingiz, a? Menga qara, onasi. Ha? Ha, deb kelingachi ish buyurmaginda, bunda o'zing ham harakat qilgin, xo'pmi? Hop. E? Abu, mani oyoq kiyim emas-ku. Sen artuvdingmi? Yo'q,
Kiliniz artudi. Nuqul o'g'lingniki bilan adashtirib qo'yarding. A, kelin, hay kelin. Labay oyjon. O'zim o'rgilib keding. Ha bu dadiz oyoq kimlarni siz artganmidingiz? Ha, o'zim artganman oyjon. Oy, o'zim o'rgilib keting sizdan. Ha bu Shuhrobnikiku. Adashtirib qo'ydingizmi, kelin pasha? Voy. Voy, yo'g'i. Men bilmabman. O'xshirganda. Mayli, kelin, xijolat bo'lmang. O'g'limni mana shunaqa adashtirib kiyib ketadigan odati bor. Dadajon, kechiring. Bilmabman. Menga qarang, kelin. Razberimiz bir dedizmi? Shuhrobnikini alohida, adizlarnikini alohida artib, adashtirib qo'ymang. Chunki ularning razmeri bir xil. Orqasiga yozib qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ldi, menga qaray. Xotin, bo'ldi qil, ye. Xo'p. Kelin o'zini erini tovligini artsin. Xo'p. Sen manikini artgin. Tushundingmi? Xo'p. Kelin kelganda bir nuqul, taltayib ketding sen. Qarasang bo'lmaydimi? Xo'p, dadajon, siz xo'p. Ye, tovba. Yaxshi borib keling. Bilib-bilib ishini qil, xo'pmi? Xo'p dedim, unam shu do'q qilaverasiz. Mayli, kelin, yaxshi o'tiring. Mayli, dadajon, yaxshi borib keling. Kelin poshsha. Dadangiz urishsalar meni, siz mazza qilasizmi? Yo'q, oyjon, nega unaqa deysiz? Men unaqa emasman, oyjon. Yo, urishtirib qo'ymoqchimisiz? Yo'q, urishtirib uribmanmi, oyjon? Men ham urush chiqishini xohlamayman. Umuman urishtirishni xohlamayman, oyjon. Menga qarang, yaxshiroq. Tansiroq ovqat qiling, xo'pmi? Xo'p. Men ertalabgacha uxlamadim. Nimagadir boshim og'ridi. Kirib biroz dam oling. Xo'p bo'ladi. Aytmoqchi. Haligi o'g'lim ham anu nima deydi? Xo'jayinim ham shirin taomlarni yaxshi ko'radi-da. Shuning uchun ham har xil ziravorlarni aralashtirib solib, mazali ovqat pishiring. Mazali qilib pishiraman. Urinib ko'rarsiz. Xo'p bo'ladi oyjon, urinib ko'raman. Siz bemalol damingizni olavering. O'zim hammasini qilib qo'yaman. Kennoya. Kennoya. Kennoya shu yerdamisiz? Shu yerda hovli supurayotgandim, tinchlikmi? Menga yordamingiz kerak bo'lib qoldi. Qanaqa yordam beray? Qaynanam ovqatga biron-bir tansiqroq ovqat tayyorlang dedi. Shunga nima qilsam ekan? O'zlari esa uxlashga kirib ketdi. Chuchvara qiling. Hamma yaxshi ko'rib yedi. Chuchvara? Ha, chuchvara zar ovqat. Ovqat tayyorlashni bilmayman-da. Kennoya, oyimdan so'rasam menga yordam berasizmi? Ha, albatta yordam beraman. Unda darvozani ochib qo'ying, hozir boraman, xo'p? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Oye. Nima oye? Nima uchun kelinoying senga yordam berish kerak? Ro'zg'oram, qaynota qaynona ham, qozon tovoq ham seniki. Kelinoyingga nima foyda unda? Oye, bilasiz-ku, ovqat qilishni bilmayman. Kelinoyim, ko'rsatib yuborsinlar. Endimi? Bechora kelinoying senga keling, birgalashib ovqat qilaylik, bahonada o'rganib olasiz desa. O'sha paytda sen qayoqda eding? Ha, u paytda kerak emas edi-da, oyjon, hozir kerak bo'lyapti. U paytda aqlim yetmagan, hozir esa tushunib yetyapman. Mana shu aqling avvalroq ishlaganda,
Kaynağınayını kongülüne avukat kılıp olup oturgen bulardın. Bup dayı. Şu sefer yordan bir sılla. Ha? Aki ingi sefer uzun pişiremen. Aycan. Bırak olay Aycan. Gülçiray Han, rahatsız iltimos kılı yaptılar. Siz çi, bunge kopam işanmayın kelip başı. Bırak olay, bırak olay deysiz. Bunu işi bitkince, cüde yakşı bulasız. Ne madde yapsız? Oye. Cimbol. Oye. Beni iştin. Menga rostanam kelinayimni yordami kerak. Ovqatim mazali chiqmasa qaynanam meni uydan haydab yuboradi. Keyin sizni oldingizga kelib o'tiraman. Haydagandan keyin yerda ajrashgan bo'laman. Oldingizda peshanangizda o'tiraveraman, o'tiraveraman. Nima qilsam ekan deb. Meni qanday ko'ndirishi bilasan? Biji-biji, biji-biji qilishini qara. Tilingni bermasdan. Mayli borsin. Rostam Oyjon, Oyjon! Sizni juda ham yaxshi ko'raman Oyjon, sevaman Oyjon, sevaman. Lekin o'tir. Yana nima, oyi? Mahliyo, siz shunchaki ko'rsatib berasiz. Hamma jarayonni o'zi qilsin, o'rgansin. Tushundingiz-a? Xo'p bo'ladi Oyjon. Shu do'kondan tayyor chuchvara olib yeyishsa nima qiladi? Shuncha chuchvarani tayyorlash uchun necha soat vaqt ketadi? Vahima qilmang. Hozir darrov tayyor bo'ladi. Qolaversa, Fatima opani filini bilasiz-ku. Ko'chada umuman narsa olib yemaydilar. Ha. Ularning fili menga qimmatga tushyapti-da. Adolatsizlikni qarang. U kishi mazza qilib o'xlaydilar. Men esa umuman bilmaydigan ovqatlarimni qiynalib tayyorlayman. Hech qisi yo'q. Siz hozir yoshsiz. Qo'lingizdan hamma ish keladi. Qaynonangizning xizmatini qilib duosini olsangiz, kam bo'lmaysiz. To'g'ri gaplaringiz. Mana, oyim sizni doim maqtab duo qiladilar. Ba'zida ovqatlarni o'zlari qilib, idishlarni ham yub qo'yadilar. Siz ham qaynonangizni ko'ngillariga yo'l topib, yaxshi kelin bo'lsangiz, ular ham siz tomon bo'ladilar. Qayda? Kelin dorilarimni ko'rmadingizmi? Oyjon. Oyjon kelyaptilar. Kennay bekining. Nima qilsam ekan? Qayerga bekinaman? Bu yerga turing. Kelin, qayerdasiz? Shu yerda turing. Xo'pmi? Voy, oyim kelyapti. Oyjon, siz bu yerda nima qilyapsiz? Boshim yomon og'riyapti. Shunga dori. A men chuvara qilyapman Oyjon. Hamma qilyapman. Juda ham yaxshi. Siz nimaga ovora bo'lib kelasiz? Bir og'iz aytsangiz bo'lmaydimi? Dorimni olib kelib ber deb. Axir menda kelingiz bo'lsa, Oyjon. Voy, voy, voy. Muncha qaqillaysiz. Hozir o'zim tushdimmi? O'zim olaman. Yo, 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 Oyjon. O'zim olib bora beraman suv bilan. Siz borib damingizni oling. O'zim olib borib beraman. Biroq siz kelin desangiz yugurib chiqaman da oyjon. Ha, xo'p. Ay chiroyligi mana. Siz kelib dam oling. Hozir bir pasda yugurib chiqaman. Ha, ha. Oyjon. Chichvara bo'lyaptimi? Chichvara. Kechga chichvara yeymiz oyjon. Chichvara. Ha, chichvara. Bola qoling, qochib chiqing darin. Uf, kinoya qochib turing. Qanidu. Ha, mana. Men hozir kelaman, kennay, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Tezroq bo'la qoling. Tavba qildim. Ular meni jinni qiladi. Aloqatniy. Ovqatni siz qildingizmi kelin? Ha, men qildim dadajon. Baraka toping. Juda shirin chiqibdi. Rostanam zo'r chiqibdi, sandan kutmadik. Dadajon, yana yesiz qozonda bor, suzib kelingmi? Mayli, yarim kosa bo'lsa yo'q demasdi. Bering. Ma, tez suzib kel. Hozir. Bo'la. To'g'ri. Menga qarang.
Men shuncha yildan beri sizlarga shirin-shirin taomlarni pishirib beraman. Lekin biror marta men maqtov eshitmaganman. A hozir kelinni maqtashinglarni qaranglar, og'z yulani shunda to'ldirib-to'ldirib, a? Qizimsan onasi. A bu kelganiga hech qancha bo'lgani ham yo'q. A bu maqtab tursang, ham bundan ham shirin-shirin ovqatlab pishiradi. Ha ko'nglini ko'tarasan-da. Sen nima? Kelin bilan o'zingni tenglashtiryapsanmi? Men yangi kelinligimda bunaqa maqtovlarni eshitmaganman siz uyingizda. O'tgan gapni kovlamasang-chi onasi. O kunlar mening yuragimda qolgan. Esimdan chiqmaydi. Sizning ovqatingiz dunyodagi eng shirin ovqat. Men sizning ovqatingizdagi shirin ovqatni mana shu dunyo bo'yicha yemaganman. Zumur gili sendan bo'lib, sen maqtamasang meni kim maqtaydi? U jonim bo'lam mana. Endi odamdan xafa bo'lmang. Kelinni ko'ngilni ko'tarib qo'ydi dedilar. Xafa bo'lib ulibmanmi? Shunchaki g'ashim keldi. Qo'ysang-chi onasi. O'zicha tuzi sal pas ekan. Endi kelin xafa bo'lmasin deb aytmadim. Qani onasi, olaver. Dadajon, mana. Rahmat qizim. Baraka toping. Oyjon, sizga ovqat yoqmadimi? Nimagadir yemayapsiz? Tuz pasroq bo'pti. Mana tuz. Solib ye. Nimaga bunaqa kiyinib oldingiz? Oyjon, uyda erkaklar yo'q, shunga shunaqa kiyinib olgandim. Uy tozalashda menga ish qulaydi, oyjon. Ko'ylak lozim ish qilishda qanaqadir xalaqit beradi. Voy-voy-voy. Biz butun umr ko'ylak lozimda ish qilganmiz. O'ralashib o'lib qolgan joyimiz yo'q, bildingizmi? Oyjon, menga ish qulaydi. Ishlarimni qilib tezda almashtirib chiqaman. Tushunaman. Men tergaganimda xafa bo'lyapsiz. Mana yaxshilab o'ylab ko'ring-da. Yangi kelin. Toba qildim, turishingizni qarang. Rasmga olib qo'yaymi? A? Kiyib olgan kiyimingizni qarang. Sochchi qarang, sochchi. Yurishlaringiz, qadam tashlashlaringiz erkakcha. Yanachi? Ikki qadam tashab uyingizga kirib olasiz. Ikki qadam tashab biznikiga kirib olasiz. Yugurganingizni ham ko'rdim. Mana shundoq qadam tashlaysiz. A mayda qadamda yugurmaydimi? Nima qildingiz, oyjon? Tabiatdan shunaqamanda. Shunaqaman degan bilan ish bitmaydi. Odam, menga qarang, ko'zimga qarang. O'zgarishga harakat qiling. O'zgarishga, o'zgaring. O'zingizga qarang. Nozikligingizni qarang. A shu nozikligiga yarasha gapirishni ham nozikkina qilsangiz, yurishingizni ham nozikkina qilsangiz, qarashlaringizni ham nozikkina qilsangiz bo'lmaydimi? Hamma ishlarni tars-turs qilasiz-da, ishingizni qilib bo'lib, eshikni taraq etib yopib kirib ketasiz. Nima bu? Xo'p, oyjon, harakat qilaman. Bilasiz, uyda yolg'iz qizman. Akamlar bilan o'sganim uchun, o'g'il bolalarning ichida o'sganim uchun film shunaqa bo'lib qopti. Lekin o'zgartiraman. Men buni bilardim. Ana shuni uchun ham o'g'limni aynitishga rosa harakat qildim. O'xshamadi. Sizga chippichin yopishib oldi. Oyjon, men ham ja yomon kelinmasman-ku. Yaxshiyammasiz-da, yaxshiyammas. Bildingizmi? Odamni aytganini qilishga o'rganish kerak. Mana bu kiyimingizni boring, almashtirib chiqing. Turishini qarang buni. Shu kiyimingizni ko'rsam, mazam qochyapti, allergiyam qo'zyapti, allergiyam. Xo'p, oyjon.
Başka bu kiyimizi kiygenizi görmeyin. Çündüz mü? Hop oladı. Verin. Dirge sen yomansan. Dirgemezin bilgenini kıladı. Bilenin mi kılış gereği olsun? Hayır olma. Nima bo'ldi yana? Qovog'ingdan qor yog'yapti. Bugun ojam meni rosa xafa qildilar. Nima deb xafa qildilar? Ularga umuman yoqmayapman. Nima ish qilsam hamma ishimdan ayb topyaptilar. Meni yaxshi ko'rib uylanganingiz uchun chidolmayaptilar. Ya, bunisini oshirvording lekin. Rostanam. Siz menga nimalar deganlarini bilmaysiz. Agar bilganingizda-chi, yig'lab yuborardingiz. O'zi, hamma gaplariga siz uchun chidayapman. Bo'lmasa-chi, uyimga chiqib ketardim. Qo'shni bo'lib yashaganimizda oq ko'ngil, mehribon, yumshoqqina ayol edilar. Menga qaynana bo'lganlardan so'ng hamma hunarlarini menga ko'rsatyaptilar. Meni eshityapsizmi o'zi? Uxlab qoldingizmi? O'zi shunaqa. Men bechora ozib, yozib bir gapiraman desam, bu kishi uxlab qoladilar. O'zlarcha meni gaplarimni nazarlariga ham ilmaydilar. Sizga gapiryapman. Voy to'va. Voy. Soat necha bo'ldi? Uxlab qopman-ku. Voy. Jonam, yaxshi dam oldingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. O'zing yaxshi yotibdingmi? Rahmat. Majlisim bor edi, uxlab qopman. Kasbim shimim tayla ber, xo'p. Ah, xo'p. Birinchi nonushta qilib olmaysizmi? Yo'q, keyin qovuramiz. Oyimdadam qayerdalar? Oyijon xonalarda. Dadajon esa ertalabdan sahar ishga ketganlar. Tez kasbim shimimni tayyorla, men yuz qo'limni yuvib kelaman. Xo'p bo'ladi, hozir. Ana, tayyorlab qo'yuvdim. G'ijim bo'lmapti. Voy! Astari yirtilib qopti-ku. Hozir tikishga ulgurmayman. Ishga shoshib turibman degandilar. Aytsam, gap eshitaman yana. Nima qilsam ekan? Ha, yaxshisi bilinmaydigan qilib qo'yaman, ishdan kelishlari bilan tikib beraman. Kiyim tayyormi? Ha, tayyor, jonim. Mana. Bo'ldi. Mana shuni aytdingiz ha? Ha, shuni. Mana. Qara, oyim chaqiryaptilar. Oyijon chaqiryaptilar. Duo qilib turing, yana gap eshitib qolmang. Tezroq bor. Qaravaring. Hozir oyijon. Kostyumlarni tikib qo'yishim kerak edi. Tushunmadim. Yirtiq joyi qani? Ertalab o'z ko'zim bilan ko'rgandim-ku. Menga qarang.
Mana bu kostyumni ertalab astar yirtilgandi. Kim tikib berdi? Endi esa tikilgan bo'lib turibdi. Kimdir tikib bergan? Shunda kostyum yirtilligini bilib turib, manishga jo'natdingmi? Yana majlisga? Yirtilligini ertalab sezmagandingiz-ku? Ha, siz u bikimga tikirib kelgansiz, to'g'rimi? Bo'lmasa? Shunaqa bo'lsa nima? Ha? Xotinim qaramagandan keyin boshqasiga borib tiktiraman-de. Nima? Siz hali meni sevaman, o'laman deganlaringiz yolg'onmi-da? Menga aytgan gaplaringiz, ha? Hali shunaqa bo'lib qoldingizmi? O'z sezib yurgandim men sizni. Yasanib chiqib ketganingizdan, chiroyli bo'lib kostyum shularni kiyib. Bo'ldi, oyim eshitsalar hozir urishyapti deb o'ylaysizlar. Bo'ldi, qil. Bo'ldi, qilmayman. Nimaga meni aldingiz? Men sizni deb bugun. Assalomu alaykum, ona. Nimaga meni yosh bola qilyapsiz? Qanoyim kelgani. Bo'pti, yur xonada gaplashamiz. Yo'q, gaplashmaymiz xonada, shu yerda gaplashamiz. Kim tikib berdi? Ayting hozir, ayting. Borib sochini bitta-bitta yulib kelaman. Mana, mana, yirtilib yotibdi mana. Shu xonada steplerda qotirib oldim. Xotinim qaramagandan keyin shunaqa steplerlarda tikib yuribman o'zim. Usha. Xo'p. A shuna, baxtliroq aytsangiz bo'ladi-ku. Xayolim ming bitta ko'chaga kirib chiqdi-da, jonim. Xayolingdan sani. Bor to'g'irlab qo'y kastimni. Yo'q. O'zingiz qiling. Aldaganingiz uchun bu sizga jazo. Ey! Ajab bo'lsin. Shunga uylanib bekor qildimmi deb qo'yaman deb bir xil payt. Bu yoqqa kel. Mashinani tagini ham supurishim kerak edi. Uf. Hozir uyg'otsam, baribir turmaydilar. O'zim olib qo'ysam-chi mashinani? Sal orqaroq. Mashinani kalitini qayerda turganini bilsam. Yana zo'r mashina haydasam. Shunaqa qilaman, hozir o'zim tez topib qo'yaman mashinani. Kalitlari mana shu yerda turardi. Mana ekan. Voy. Ishqilib. Hammayli. Endi oldiga yuramiz. Voy! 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 Nima qildim? Voy! Voy! Mashina! Voy, mashinani urib oldim. Shunaqa yomonmas bo'lamanmi? Hozir chiqsa o'ldirishadi. Nima daram bo'lyapti? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Nima gap? Voy, oyijon. Ye, kelin. Ana qarang. Voy, bulay, kelin. Mashina. Nima bo'ldi, kelin? Tinchlikmi? Nima bo'ldi, nimaning ovozi? Ay, yo'q, oyi, ana mashinani. Men bilmasdan urvaldi. Mashinam? Bilmasdan. Voy. Men bilmadim. Bilmadim. Mashina. O, nima qildi-yu? Yaqinda oluvdim buni. Hali pulini to'lamaganman oxirigacha. Menga qarang, kelin poshsha. Zarar kunanda kelin ekansiz. Voy, qaydashi bilmasangiz, rulga o'tirib nima qilasiz? Oyjon, men bilmagandim. Kechiring, iltimos qilaman. Atayin qilmadim. O'zicha mana shunaqa epsizligingiz uchun sizni kelin qilish xohlamagandim. Bo'ldi, jim tur endi. Qilar ishni qo'yib. Hamma ishingizni qilyapman-ku. Gap qaytarma oyimga, gap qaytarma. Jim tur. Mashinani dabdala qilsan. Esing joydami? Kimdan so'rab haydading mashinani? Menga qaralaring. Nima uchun baqirdilaring bu kelinga? Ha, bo'ldi-da. O'zingizga shunaqa qilmadimi kelin? Yo, dada, yaxshiman. Ha, bo'ldi-da. Menga o'ziga hech narsa qilmabdi-da. Suhram, ertalabdan kayfiyati buzilaring. Bo'ldi. Uyga kir, bolam. Kiyigi ustaga ko'rsatasan.
Bo'ldi oya dada, sizlar kiraveringlar, men hozir kiraman. Yo'pti, yur, kir ichkariga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Kir. Shu kelinga ko'p gapirding-da. Unaqa yomon urilmagan. Bor, yo'qol, kirsan ham uyga. Hozir bir narsa qilib qo'yaman. Ey ahmoq. Yana bir marta haydagi mashinani. O'sha temir tersak mashinasini mendan afzal ko'rdi. O'zingga hech narsa qilmadim deb so'rab ham qo'ymadi. Yaxshi ish bo'lmapti qizim. Qizim, avvalochi ayib o'zingda. Haydashni bilmasang, nima qilasan mashinani minib bo'lam? Haydashni bilaman-ku, oyi. Men yaxshilik qilmoqchi edim. Mashinani tagini supurib qo'ymoqchi edim. Eshitdim. Qaynonang ham avjiga chiqib hamma narsani aytib bo'ldi. O'zi ularga shu kerak edi. Meni hech chiqishtirmayotgan edi. Bo'pti qizim. Dadang bilan akang safardan qaytguncha yurib tur uyimizda. Hovuridan tushsinchi, kuyovim o'zi kelib olib ketadi. Hech qayoqqa bormayman. O'sha mashinasi bilan yashasin. Men unga umuman kerak emasman, o'sha mashinasi kerak. Bo'ldi qil. Erkalikni ham romkasi bor. Bo'ldi. Bu masalani keyin gaplashamiz. Bor. Xonangga chiqib damingni ol, yig'layverma hadib. Tur o'rningdan. Asabimni buzib. Qaynonalar boshidanoq kelinlarni o'z yo'liga solmoqchi bo'ladilar. Siz o'sha vaqtda xo'p deb ularni aytganlarini qilsangiz, sizga mehrlari tushadi. Xo' deb gap qaytarib, o'zingizni gapingizni ma'qullasangiz, sizga battar uchakishib qoladilar. To'g'ri aytasiz. Bu tomonini hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Siz bilan shuncha yil yashagan bo'lsam ham biron marta oyimga gap qaytarganingizni eslolmayman. Nima desalar xo'p deb turardingiz. Siz ham qaynonangizga yaxshi gapirib, ko'ngillarini olsangiz, ular ham bir kuni kelib, oyjonga o'xshab sizni hammaga maqtab yuradilar. Hozirgacha ularni yomonlab, o'zimni oqlab turgandim. O'ylab qarasam, sizni gapingizda jon bor. Lekinchi, erim mashinasini mendan ustun qo'ygani rosa menga alam qilyapti. Bir ikki kun arazlab turing. Mana ko'rasiz, o'zi keladi sizni olib ketishga. Ulardan uzr so'raymanmi? Yo'q. Avval xafa bo'lganingizni tushunirsin. Keyin esa uzr so'raysiz. O'zi aslida qaynonamni uyiga borgandan so'ng sizdan maslahat olib tursam bo'larkan. Bemalol, bizda hamma maslahatlar tekin. Kelinni dardini kelindan boshqa kim ham tushunardi? Rahmat kelinaya, borisga shukr. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma turmushda shunday hodisalar bo'lib turadi. Kelin yo'liga hamma yotib ketibdi. Gulchiroy, qani bo'la qoling, tez-tez qaynanangiz chiqyaptilar. Qani chiqa qoling. Qanaqa bo'larkan? Ko'chalarni supurib qo'yay. Qani chiqichi. Oy, assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Ko'cha supurmoqchimidingiz? Siz ovora bo'lmang oyijon, o'zim hamma joyni supurib qo'yaman.
Vaaleyküm assalam. Koça süpürgene çıkkanım yok. Dokunge çıkkandım. Meni koçamı süpürüşü şartlamaz gelin paşa. Çindiz mi? Hop ola doycan. Nima bo'ldi? O'xshamadi. Oyjon salomimga zo'rg'a alik oldilar. Qo'ysangiz-chi, men oyjoningizni bilaman. Ularga ko'cha supurganingiz juda yoqdi. Faqat sizga sezdirgisi kelmadi. Rostdan shunaqamikan? Ha, rostdan. Qani, bora qoling, ishingizni tugatib keling. Bo'lmasa, bu ishni shunchaki qilganimiz bilinib qoladi. Xo'p. Unda borib supurib kelay. Baribir shu ishlarni o'zim qilardim. Mayli, bora qoling. Guli. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Sanda gapim bor. Nima gap? Hali ham arazlab yuribsanmi? Baqirganingizdan keyin arazlimanda. Endi o'zingni mashinama dabdala qilding-da, hali ham ustaxonada yotibdi. Nimaga qaydiysan? Men atayin qilmadim-ku. Mol achchig'i, jon achchig'i degan gaplar bor-ku. Jahl ustida baqirib yordim-da, o'zingdan bekor haydabsan. Bo'ldi endi. Arazlab yururmagan. O'sha mashinangizni mendan ustun qo'ydingiz. Sandan ustun qo'yganim yo'q. Bo'ldi endi uzr so'radim-u. Arazlashi bas qilgan. Sovuq otmadingmi? Yoffol oldingmi? Sovuq. Anaqa hozircha. Uyinga kiraman de, uyingdagilar bilan gaplashaman. Gaplashasizmi? Keyin uyga chiqqan xo'pmi? Bunaqa arazlab yurishimiz yaxshi emas. Xo'p. Hozir shunda gaplashib chiqib uyingdagilar bilan. Bola. Voy, oyjon. Erkak kishi hech qachon xotiniga yalinmaydi. O'zi ketar, yor-yor o'zi kelar, yor-yor, bildingmi? Oya, bo'ldi de endi. Qachongacha arazlashib yuramiz? Bo'ldi. Voy, voy bolajonim. Arazlagan biz emas. Xotinchingiz o'zi. Ikki og'iz gapimizga arazlab ketib qoldi-yu. Men uni yalinib, uyimga olib kelmayman, bildingmi? Kechirim so'rab kerak bo'lsa, o'zi kelsin. Oye, men Gulchiroyni yaxshi ko'raman. Ajrashish niyatim yo'q. Qo'ysangiz-chi endi? Bilganim uchun ham, o'zim xohlamasam ham shu qizni kelin qilganman-da sen uchun. Men butun umr sen ajrashasan deyotganim yo'q. Bir-ikki kun onasini uyda yurib, aqli kirsin. Ana undan keyinchi o'zimiz kirib olib chiqamiz, xo'p? Bilganingizni qiling. O'ylama, bolam, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, Gulchiroy, nima bo'ldi? Sizga aytdim-ku, qaynanam meni yomon ko'radi deb. Suhrob akamni ko'rib, endi uyga qaytaman deb turdim. Qaynanam hammasi rasvo qildi. Rosa gapirib tashadilar. Onasini uyda yurib, aqli kirsin degan bo'lsalar kerak-da. Hamma qaynonalar shunaqa deb o'ylaydi. Qani? Bo'ling, xayolimga zo'r fikr keldi. Telefoningiz yoningizdami? Ha. Qani,
Menga qo'ng'iroq qiling-chi. Tinchlik bo'ling, qo'ng'iroq qiling. Alo, assalomu alaykum xola, yaxshimisiz? Kennayi menman, qanaqa xola? Sog'liklaringiz yaxshimi? Ha, yaxshimisiz. Qaynisingizmi? Yo'q, ajrashgani yo'q. Biroz erkalik qilib arazlab keldi. Tinchlikmi o'zi, nega so'rayapsiz? Voy, xolajon, uni boshqa turmushga uzatmaymiz. O'zini oilasi bilan qilib tinchib ketadi, xudo xolasi. Voy, bu gaplaringizni yana boshqa birovlar eshitib qolmasin. Voy. Bu gaplaringizni quda taraf eshitib qolmasin, xola, jahllari chiqadi-ya. Voy, o'lmasam. Hozir erga tegib chiqqan qizlarni bozori ham chaqqon bo'lib qoldimi? Voy, toba. Voy, Gulchiroy, menimcha qaynanangiz yiqilib tushdi. Qani bola qoling, yuring. Voy. Voy. Yuring, yuring, bola qoling. Voy. Oyjon, yaxshimisiz? Yomon yiqilmadingizmi? Voy, belim. Voy. Xudo xola, yaxshimisiz? Voy, mana shu stoldan yiqildingizmi, Xudo xola? Yomon tushibsiz-da. Voy, bilmayman, qayerdan yiqilganimni. Oyjon, qoling. Keling, o'rningizdan turing, erta yotmang. Qani, sekin, sekin. Oy, oy, oy. Yo, tegmang. Xudo ko'rsatmasin. Umurtqalari shikastlangan bo'lsa, ahvollari yana ham yomonlashadi. Yaxshisi tez yordam chaqiring. O'rinlaridan turg'izaylik. Shifokorlar kelsin, keyin ko'ramiz. Tez telefon qiling unda. Hozir qo'ng'iroq qilaychi. Oyjon, yaxshimisiz? Belim. Oy. Rostanam, umurtqam singan bo'lsa ya. Ey Xudoyim, ishqim bunaqa bo'lmasin-da. Nima bo'lsa ham to'shakka mixlanib qolmasam bo'ldi. 2 yoshni ajratib kelinni nohaq ayblaganim xudoga xush kelmadi shekilli. Bir deganda jazoladi. Tuzalib ketsam hech qachon kelinga nohaqlik qilmayman. Xafa qilmayman. Ko'nglini og'ritmayman. Ay! Oyjon, oyog'ingiz yomon og'riyaptimi? Keling, uqalab qo'yaman. Ancha o'zingizga kelib qoldingizmi? Yaxshi. Yaxshiman, Xudoga shukr. O'z yaxshi yuribsizmi? Yaxshiman. Sog'ligingiz yaxshimi? Hammasi yaxshi. Haligi, kelin poshsham somsa pishirgandi. Sizga ilindim, shunday soldimda kelaverdim. Voy, Xudojon, ovora bo'libsiz-da, nima qilasiz ovora bo'lib? Yo'q, ovorasi bormi? Endi qudachilik ming yilchilik deb bekorga aytishmaydi. Shunaqa paytda sinovli kunda bir-birimizni yo'qlamasak, qachon yo'qlaymiz? Rahmat. Og'riyaptimi? Uy, tegmang, iltimos. Iltimos. Og'rilar endi sal kamaygandi. Qizingiz baraka topsin. Qizim, qizim. To'g'ri, qizim baraka topsin. 24 soat atrofimda girdi kapalak bo'lib yuribdi. Nima xohlasam og'zimdan chiqqanda shunday muhoyyo qilib beryapti, bildingizmi? Endi qudajonim, sizday qaynonaning xizmatini qilmasa uyat bo'ladi-ku. To'g'ri. Qizim biroz erkaroq. Lekin ko'nglida kiri yo'q. Nima ishingiz bo'lsa bemalol aytavering. Qo'ldan kelgancha yugurib-yugurib xizmatingizni qiladi. Rahmat, qudajon, rahmat. Shunday oq ko'ngil, ochiq ko'ngil. Yuragi toza qizni tarbiyalagansiz, baraka toping. Kelinimni juda yaxshi ko'raman. Ha, rahmat, qudajonim. Qaynona kelin ahil bo'lib yashaganiga nima yetsin? Ilohim oxirigacha mana shunday bo'lsin. Ko'z tegmasin sizlarga. Aytganingiz kelsin, quda.
çıkan ki valin? Ha, ha. Ayağı izge. Ay can. Vay. Ne bakıl yapsın? Haligim. Vay vali, hıdayım. Ano doktorlar çi, ayağımla tiyegendekken fizikültürü kalayın, fizikültürü kalayın dişken. O kop yatış mümkün olmaz. Kızlarız ağırıp kalada kopra yürüyün, yürüyün. Ben bu sam kendim uğruşken, uğruşken. Fizikültürü kızı cahlım çıkıptı. Forması giyem cahlım çıkıp uğruşup mu? Menge bitti forma birasa kop mu? Uzun rağı da, başka çarşında. Fizikültürü kızı faydalı iken. Uşan için kop maş bulmayayım, uzun çıkılıyor odum. Ano kelinim menge o'rgatsa yo'dim astim. Voy, o'rgataman ayjon. Rostdanmi? Albatta, albatta o'rgatadi. Birgalashib qilasizlar, mashqlarni. Haliga. Ayjon, endi faqat ikkalamizmas. Uch kishi mashq qilamiz. Voy! Voy, sen ham biz bilan fizkultura qilasanmi? Yo'q, boshqa yangiligimiz bor sizga. Ha? Boshqa yangiligimiz. Yaqinda navarali bo'lasiz. Bu bo'lasiz. Buva. Vay bolajonim o'zim o'rgilib ketdi. Vay, buncha zo'r yangilik bo'ldi. Tabrik deyman, ha? Muborak bo'lsin. Rahmat. Vay, umri bilan, rizq nasibasi bilan bergan bo'lsin. Eson-omon qutulmasin keldim. Amin. Allohu akbar. Vay. Hay. Ha, o'jon. Menga qara. Dadangga aytmadingmi? Yo'q, hali. Birinchi sizga aytdim. Qudamga aytmadinglarmi? Yo'q, yo'q. Birinchi menga aytdinglarmi? Menga qaranglar. Bo'lmasa adangga ham, qudamga ham aytmaysizlar. Chunki sen chin kattasini o'zim olaman-da. Oy, jonim. Oy, siz.